bir hadislerde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam la yu'minu la yu'minu la yu'minu dediler. Mu'min bo'lmapti, mu'min bo'lmapti, mu'min bo'lmapti dediler. Bizim Hanefi mezhebimiz akidamızda o'sha mu'min bilan muslim bitti yuritiladi asli. İmon İslam bitti. Shuning uchun mu'min desa ham, muslim desa ham bitta. Mu'min bo'lmapti, ya'ni musulmon bo'lmapti, mu'min bo'lmapti deb aytdilar. Peygamberimiz Aleyhisselam'dan sorardılar ki, ya Resulallah, kim hakiki mu'min bulmaktı diye yapsız diyordular. Şimdi kişi ki, koşnisi onu yamanlı giden, tinçilmaktı, yamanlı giden saklanmaktı. Bana şu adam, hakiki mu'min imaz dedi. Koşnisi onu yamanlı giden panah tapmaktı, bu mu'min imaz. Demek hakiki mu'min, şimdi kişi ki, koşnisi onu yamanlı giden panah tapmaktı. Ana endi hammalarimiz bugun musulmonlikni, mu'minlikni da'vo qilayotgan kishilar ekanmiz azizlar. Hammamiz chin musulmon bo'lishga o'tadigan bo'lsak, ana unda biz haqiqiy baxtli kishilarga aylanamiz. Innamal mu'minuna ikhwatun oyatiga va hadisga muvofiq mu'minlar bir-birlari bilan bir ota-onaning farzandidek aka-ukadirlar. Mu'min musulmonlar bir ota-onaning farzandidek aka-uka bo'lib, chin musulmon sifatida hayot kechirmoqli kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu haqida juda ham ko'p ko'rsatmalarni berdilar. Shundan kelib chiqib, biz bugun baxtli musulmon bo'lishligini, haqiqiy musulmonni baxtiyor hayot kechirishligini orzu qilar ekanmiz. Haqiqiy musulmonni mezonlarini o'rganib borishimiz kerak. Musulmon kishi hamma narsada eng birinchi Allohga tavakkal qilib hayot kechiradi. Allohga tavakkul qilish degani bor narsasini, hayotini, mamotini hammasini Alloh taologa baxshida qiladi. Allohga ishonib, Alloh mana himoya qiladi deydi. Allohga shu darajada tavakkul qiladi. Peygamberimiz aleyhisselam bu haqida bizga ta'lim berib aytadilar ki, agar insonlar, musulmon insonlar, xuddi qushlar kabi Allohga tavakkul qilishni bilganlarida edi, ertalab uyg'onganida dasturxonida rizqi turaverardi dedilar. Qushlarni biror marta ko'rmaganmiz, qishki ovqat yiqqanini. Yashab yuraveradi, qishni o'ylamaydi. Qishda nima bo'ladi? Qishda rozzoq bo'lgan Allohga tavakkul qiladi. Bizlar bu degani mu'min kishi ishlamasdan o'tiraversin, Xudo rizqini beradi degani emas. Albatta bizdan harakat, Allohdan barakot. Lekin mana shuni sababiyat qonuniga muvofiq meni qilayotgan har bir ishim sabab bo'lyapti. Aslida rizq berguvchi Alloh deb Allohga tavakkul. Süleyman aleyhisselam Allah Teala'dan bir günü Ya Rabbi özünün isim sıfatlarıyla iddiasını bana ver dedi. Şuna kadar ergeydiler o indi. Allah Teala dedi ki kaysana diyordu. Razzaklıydı bana ver. Men boyman ve devletmen hagen hammege men rızk verir. Şunda Allah Teala Süleyman aleyhisselam'a senga insonlar, mahluqotlar tavakkal qilarmikin? Sen bir chumolini olib, bir qarab ko'r. Qani u qanoatlanarmikin? Chumolini olib, so'radi Sulaymon alayhissalom. Kam rizquka fi sanasi? Bir yildagi rizqing qanchasi? Bir yilda qancha narsa yeysan? Diyodi. Chumoli rizqi fi sana habba vahida. Meni bir yillik rizqim bir dona bug'doy, bir dona don. Mana shu don deyman, shu meni bir yillik ovqatim deyodi. Chumolini bir piyolaga, kosaga solib, bitta donni soldida, mana senga bir yillik rizqing, yana yilga yana senga bitta beraman. Bugundan boshlab seni rizqingni beruvchi menman dedi. Ustini yopib qo'ydi. Bir yildan keyin ochib qarasa, chumoli hali bug'doy donini yarimini yetdi, yarimini yemadi. Ya sen bir yilda bitta yeman degan edi, nega endi yarimta yeding desa, chumoli men bitta bug'doy donini qo'rqmasdan yegan mahalimda rozzoq bo'lgan Allohga tavakkal qilardi. Endi sen o'zingga bu mas'uliyatni olding. Sen esa bandasan. Esdan chiqib qolsa, ochimdan o'lib qolmay deb qo'rqqanimdan yaramini yemadim.
Şunday men Sulaymon Aleyhisselam yig'lab, "Ya Rabbi, agar bitta chumoli kelmaganda tavakkul qila olmas ekan, boshqa ishlarda endi albatta tavakkul qilishligi amri mahol." Shuning uchun bizlar ham bundan o'zimizga shunday bir xulosa olib, shu chumolidek Allohga tavakkul qilib hayot kechirmoqligimiz kerak. Hammamiz rizqimizni beruvchi ham, dard berguvchi ham, unga shifo berguvchi ham, baxt va saodat berguvchi ham Alloh ekanligini doimo doimo yodimizda tutib yursak, inshaalloh biz chin musulmon. Tinchlik, osoyishtalik bor ekan, alhamdulillah biz bemalol ibodat qilyapmiz. Buni noshukrchilik qilmaslik kerak. O'zingiz bilganingizdek, yosh bo'lib dunyoga kelib, yoshimiz o'tkunga qadar qachon qo'limizni Fotiha yozganimizda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin deb duo qilamiz. Shuning uchun ham so'zimizni avvalidan siz azizlarga assalomu alaykum deb, sizlarga tinchlik bo'lsin, xonadoningizga fayz va barakot bo'lsin, Allohning rahmati bo'lsin, bu bergan ne'matlarga shukrona qilaylik degan so'z bilan so'zimizni boshlagan bo'ldik. Musulmon shunday bo'ladi. Hatto u dunyoda musulmon odamni jannatni darvozasini ochib qo'yib jannatga kir deganda yug'ri kirib ketmas ekan. Qur'onda keladi, jannatga kirib ketayotganda ham musulmon odam Alhamdulillahi allazi hadana li hada va ma kunna linahtadiya laula an hadanallohu deb kirar ekan. Bizga mana shu ne'matni ato qilgan Allohga hamd bo'lsin. Agar Alloh taolo bizni hidoyat qilmaganda biz bu hidoyatga, bu ne'matlarga loyiq bo'lmas edik deb keyin kirar ekan. Hamd sano bilan boshlanadi ekan jannatga kirishimiz. Namoz o'qiganimizda ham alhamdulillahi robbil alamin deb boshlayapmiz. Qur'onda avvalida ham Allohga hamd etib aytib boshlaymiz. Shunday ekan azizlar, Allohga shukr qilishligimiz doimo bardavom bo'lmoqligi kerak. Esimizdan chiqarmasligimiz kerakki azizlar, Alloh bizni qattiq sevishini. Siz hech tasavvur qilganmisiz o'tirgan jamoat? Alloh sizni qanchalik darajada sevar ekan degan savolni berib ko'rganmisiz? Alloh bizni shu qadar sevadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, Imom Buxoriyda keladi. Qaysidir bir jangda keyin asrlarni oldida turganlarida bir ayol to'xtab fig'on qilib keldi. "Meni bolam ko'rmadinglarmi? Meni bolam ko'rmadinglarmi?" deb. Urushda bolasi o'ldi deb gumon qilgan ayol ona keldi. Islab ishlab bolasini topildi. O'lmaganini ko'rib xursand bo'lib haligini quchoqlab oldi. Payg'ambarimiz alayhisolam aytdilarki, "Mana shu ona hozir bolasini o'lganini yoki yomon holatda ko'rishini yoqtirarmidi?" dedi. "Yo'q, yoqtirmasdi." "U ayol bolasini shu qadar sevarmidi?" "Shunday sevardi." "Allohga qasamki, ona bolasini yo'qotib qo'yib, umidini uzib, keyin topib olganda qanchalik xursand bo'lganda yaxshi ko'rganidan ham ko'ra Alloh bandani ziyodaroq yaxshi ko'radi." dedi. O'xshatishni qarang. Bolasini ko'rganda qanaqa xursand bo'lib ketadi, qanaqa yorishib ketadi, baxtli bo'lib ketadi ona. Alloh bandasini undan ham ko'ra yaxshi ko'radi. Faqat biz buni his qilmaymiz ekan. Alloh bizni hech qachon yolg'izlantirib qo'ymaydi, hech qachon. Agar biz Allohni esdan chiqarmasak, Allohni bergan ne'matiga shukr qilib yursak, Alloh bizga yanada ziyoda beraveradi azizlar. Faqatgina bitta bizga yuklatilgan vazifa Allohni unutmaslik. Dunyoga aldanib qolmaslik. Ne'matlarga ovora bo'lib shukronasini o'rniga Allohni bizga ne'matni ato qilgan egasini esdan chiqarmaslik. Hech qachon Alloh bandasini biror bir musibatga qo'ymaydi. Magar agar o'zi shuni xohlamasa. Alloh bandasiga zulm qilmaydi. Magar banda o'ziga bo'lsa zulm qilmasa. Bir yigit yig'lab maktub yozibdi. Yoshligimdan onamni bitta ko'zi yo'q edi dedi. Onamni bir ko'zi bo'lmagan. Men eng dahshatlisi o'rtoqlarim oldida onamni ko'rsatishdan uyalardim. Chunki onamning ko'zi o'yilgan holatda juda xunuk ko'rinar edi. Do'stlarim, og'aynilarim bo'lganda ular iloji boricha onamga ko'z tushmasin deyardi. Maktabga ota-onalar yig'ilishi bo'lganda onam kelmasin deb o'ylardim, chunki otam olamdan o'tib ketgan edi 9 yoshimda.
Onam kelsa yigitlar ko'rib onamni masxara qiladi, onamni ustidan kuladi. Men xijolatli holatda qolaman deb onamni ko'rsatmasin. Bundan juda siqildim, juda qiynaldim. Oxiri boshqa joylarga o'qishga ketdim, o'sha joyda qolib ketdim. Shu onamni dahshatli yuzini ko'rmas maqsadida boshqa joyda yashadim. Uylandim, bola chaqa ko'rdim deydi u yigit. Kunlardan bir kuni mana o'shitda o'qigan maktabdoshlarim o'zini o'tirish yig'ilishlariga chaqirdi. Men o'sha joyga bordim. Shunda ham onamni ko'rish niyatida bormadim. Birdan o'zimni o'sgan uyimni ko'rgim keldi. Borganimda onam olamdan o'tib qolgan ekan. Men ko'ra olmadim dedim. Qaytib keldim, do'stlarim bilan uchrashib, uyga kelsam maktub keldi. Maktubni hayron bo'lib olsam, onamdan ekan. Onam shunday yozibdi dedi. Jonim bolam, ko'zlari go'zal bola, yuzlari go'zal bola. Bilaman, meni bitta ko'zim yo'qligidan sen doim xijolatda yurding. Ko'rinishim xunukligidan uyalding, buni ham bilaman. Eshitishimga qaraganda do'stlaring bilan uchrashuvga kelishingni ham bildim. Uylanibsan, bola chaqali bo'lsan. Bir marta nabiralarimni ko'rgani borganimda nabiralaringizni ko'rmang, qo'rqib ketishadi deb qaytarib yubording. Qaytib keldim. Seni kelganingni eshitdim. Meni oldimga kelmasligingni bildim. Lekin seni salomatligingdan xursand bo'ldim. Senga bir haqiqatni butun umr yashirganim. Sen yoshligingda avtohalokatga uchrab, temir ko'zingni chiqarib yuborganing. Shunda doktorlarga men bitta ko'zimni senga berishligini so'rab jarrohlik amaliyotini o'tkazgan. Seni oynaga qaraganda kulib turgan ko'zingni bittasi meniki deb bo'ladi. Men juda ham xursandman. Chunki agar seni o'shinda ko'zsiz qoldirganimda men kabi xorlangan bo'lib bolalaring sendan uyalgan bo'lardi. Shuning uchun men bu ishimdan afsuslanmadim. Endi bu bola ushbu onasining xatini butun dunyoga joylab internetda o'qinglar. Men badbaxtni ko'ringlar deb yozyapti. Bunday holatlarni qaysi birini aytishingiz mumkin? Ular ham bir paytlar go'zal edi. To'g'ri, hammamizga ham onamiz ko'zini bermadi aslida. Bu yerda o'tirgan birortamizga onamiz ko'zini bermadi ko'p deyishimiz mumkin. Lekin onamiz bizga ko'zlarini nurini berdi. Qaddi qomatini berdi. Vujudini berdi. Bizni deb qaradilar, bizni deb beli bukildi. Otamiz bizni deb qaradilar, bizni deb beli bukildi. Bizga bori butuni berdi. Ko'zini o'yib berishlik ma'nosida bo'lmasa ham nurini berdi. Lekin siz o'sha ko'zi bo'la olyapsizmi degan savol hammamizga tug'iladi. Onamiz bizni deb ko'z nuridan ayrildi. Onamiz qaddi bukildi. Biz bukilgan qaddini rostlay olyapmizmi? Bir narsani esdan chiqarmaslik kerakki, onaga hech narsa kerak emas, mehrdan boshqa. Onaga borib ozgina salom alik qilib qo'yishlik, u pul berib qo'yishlik bilan vazifani bajardim demaslik kerak. Ona mehrga muhtoj. Bayram kunlari ayolimizga sovg'a olib kelib yuringmiz. Ayolimizni ko'ylini oblaymiz, bolalarimizga sovg'a beramiz. Lekin ona izor ba'zan esdan chiqadi.